Bugün mashg'ulotimizda IP adresini davomini ko'rib chiqamiz, ikkinchi qismi bilan tanishamiz. Bugun ham mashg'ulotimizda tarmoq darajali global adres TCP IP protokoli bilan tanishishni davom ettiramiz. IP adres qanday tiplarda bo'lishini ko'rib chiqamiz. IP adresning 4-chi versiyasida 3 tipdagi IP adreslar ishlatiladi. Ular individual, unicast, guruhli, multicast, oxirgisi esa keng qamrovli, ruschasiga shirokovishatelni bo'ladi, broadcast deyiladi. Individual adresda tarmoqda aniq bir kompyuter adresi ishlatiladi. Biz oldingi mashg'ulotimizda aynan shu adres to'g'risida suhbatlashgan edik. Guruhli adresda bir nechta kompyuterning adreslari ishlatiladi. Agar biror bir ma'lumotni tarmoqdan jo'natsangiz, shu guruhga kirgan kompyuterlar shu ma'lumotni oladi. Keng qamrovli adresda jo'natilgan ma'lumotni tarmoqdagi barcha kompyuterlar qabul qilib oladi. Keng qamrovli IP adres quyidagi formatga ega bo'ladi. IP adresdagi podset adresi o'zgarishsiz qoladi. Host adresni ko'rsatuvchi qism bit birlardan iborat bo'ladi. Masalan, bizda mana shunday adres, ya'ni maskasi /24 bo'lsa, 24 bit podset adresiga tegishli bo'ladi. Keng qamrovli adres mana shunday yoziladi. Bu yerda tarmoq adresi o'zgarmay qoladi. Host adres bir qismi bit birlar bilan yoziladi. Natijada 255 ga ega bo'linadi. Biz keng qamrovli adres bilan kanal darajadagi Ethernetda duch kelganmiz. Keng qamrovli adres faqat bir tarmoq ichi chegarasida qo'llaniladi. Maxsusatorlar keng qamrovli paketlarni boshqa tarmoqqa jo'nata olmaydilar. Aks holda global internet tarmog'i musor bo'lgan paketlar bilan to'lib toshadi. Ikkita keng qamrovli adreslar. IP tip adresda ikkita tipdagi keng qamrovli adreslar qo'llaniladi va ular ikkita turli ssenariylarga mos keladi. Faraz qilamiz, bizda ikkita podset mavjud va ular o'zaro marshrutizator bilan bog'langan. Agar biz keng qamrovli paketni bir tarmoq doirasida jo'natmoqchi bo'lsak, bu cheklangan keng qamrov deyiladi. Bunday vaziyatda maxsus keng qamrovli adres, ya'ni barchasi birlik bitlardan tashkil topgan adresni ishlatamiz. Bunday vaziyatda tarmoqdagi barcha kompyuterlar ma'lumotni qabul qiladi, marshrutizator orqali ma'lumotlar o'tmaydi. Boshqa ssenariyda tarmog'imizdan tashqaridagi kompyuter keng qamrovli paketni bizning tarmog'imizdagi barcha kompyuterlarga jo'natishni xohlasa, bu yo'naltirilgan keng qamrov deyiladi. Bunday holatda keng qamrovli IP adres mana shu ko'rinishda bo'ladi. Bu yerda keng qamrovli paket jo'natilayotgan podset adresi mana shu va bit birlar qismi host adresini bildiradi. Jo'natilgan bunday paket qayta ishlanishi qanday bo'ladi? Paket marshrutizatorga uzatiladi. Marshrutizator o'z navbatida paketni keng qamrovli rejimda bir podset doirasida barcha kompyuterlarga tarqatadi. Maxsus IP adreslar. Endi esa maxsus IP adres tiplari bilan tanishamiz. Birinchidan, host adres qismida faqat 0 bitlarni yoki faqat 1 bitlarni ishlatish mumkin emas. Agar faqat 0 bitlarni ko'rsatsak, bunda host adresi bo'lmaydi, balki tarmoq adresiga aylanib qoladi. Agar faqat 1 bitlarni ko'rsatsak, shunda keng qamrovli adres bo'ladi. Ba'zida tarmoqdagi marshrutizator yoki shluz turg'un holda bo'lib, shluz orqali barcha kompyuterlar internetga chiqsa, adresga bir qiymat avtomat o'zlashtiriladi. Biroq aniq qoida mavjud emas, shuning uchun bunday qilish majburiy emas. Maxsus IP adreslar. Davomi. IP adresning barcha qismlari 0 bitlardan iborat bo'lsa, bu joriy host adresini bildiradi. U qachonki kompyuter o'z IP adresini olmaganda ishlatiladi. Agar IP adresning barcha qismlari 1 bitlardan iborat bo'lsa, bu joriy podsetdagi barcha host adreslari bo'ladi va cheklangan keng qamrovli adres deyiladi. 127.0.0.8 bo'lgan qiziqarli podset adres bu obratnaya petla, ya'ni qaytuvchi petla deb ataladi.
Bu adreslərinin məxsus diapazonu bölüb, tarmaq ilavələri üçün ajratılgan. Əgər tarmaq qurulmaları bolmasa, yoki ular tarmaq üçün sozlanmagan bolsa, bunda vəziyyətdə ma'lumot tarmoqqa jo'natilmaydi, balki kompyuterning o'ziga qaytariladi. Shuning uchun bu diapazondan 127.0.0.1 adres ishlatiladi. Bu joriy kompyuter bo'lib, local host deb ataydilar. Bu yerda albatta bir adresni ishlatish majburiy emas, uni o'rniga 2, 3 yoki shu diapazondagi boshqa ixtiyoriy IP adresni ishlatish mumkin. 196.154.00/16 shu paketdagi IP adreslar link local adres deyiladi. Agar kompyuteringizni o'zingiz IP adresini qo'lda sozlamagan bo'lsangiz, Windows operatsion sistemasi avtomatik holda mana shu diapazonga mos holda IP adresini o'rnatib qo'yadi. Bunday adreslar faqat bir paket chegarasida qo'llaniladi. Va ular marshrutizatorlar orqali o'tmaydi. IP adreslarning taqsimlanishi. IP adresning global adres qismi butun dunyodagi kompyuterlarni bog'lash uchun internetda qo'llaniladi. Shuning uchun dunyo bo'yicha har bir IP adres unikal bo'lishi zarur. Agar bizda bir xil IP adresini bir nechta kompyuterlarda qo'llagan bo'lsak, u holda o'z ma'lumotlarimizni qaysi kompyuterga jo'natishni bilmay qolamiz. Shuning uchun internetdagi IP adreslarining unikalligini ta'minlash uchun maxsus yondashuv mavjud. Ya'ni biz xohlagan IP adresga egalik qila olmaymiz. Ya'ni IP adresni ishlatish uchun IANA, ya'ni Internet Agent Numbers Authority tashkilotining ruxsatini olish kerak. Hozirgi kunda bu tashkilotning funksiyasini Internet Corporation for Assigned Names and Numbers, ya'ni ICANN tashkiloti amalga oshirmoqda. O'zbekchasiga nomlar va nomerlar tarqatish uchun internet korporatsiyasi degan mazmunni bildiradi. Shunday qilib, IP adreslarni dunyo bo'yicha belgilash va tarqatishni shu tashkilot nazorat qiladi. Ular bu ishlarni to'g'ridan-to'g'ri bajarmaydilar, balki hududiy registratorlar orqali amalga oshiradilar. Shuning uchun har bir hududning o'z registratori mavjud bo'lib, ICANN tashkiloti bilan o'zaro hamkorlikda harakat qiladi va IP adreslarni tarqatadi. Rossiya va Yevropa hududlarida RPNAK registratorlariga qaraydilar. Xususiy IP adreslar. Biroq shunday vaziyatlar bo'ladiki, agar siz lokal tarmoq qurayotgan bo'lsangiz va internetga ulanmagan bo'lsangiz, tashkilotning o'z ichki lokal tarmog'i bo'lsa, IP adres olish uchun hududiy registratorga murojaat qilish juda ham noqulay bo'ladi. Bunday vaziyatlar uchun bir nechta maxsus diapazonlar, ya'ni xususiy IP adreslar ajratilgan. Bu shunday adreslarki, internetga ulanmaydigan lokal tarmoqlar uchun ishlatish mumkin. Shuning uchun IP adresini olish uchun ICANN tashkilotiga murojaat qilish shart emas. Xususiy IP adreslar RFK 1918 hujjatda tavsiflangan. Unda quyidagi adreslar tavsiflanadi. 10.0.0/8 172.16.0.0/12 192.168.0.0/16 Bu adreslarning maxsusligi shundaki, ular internetda marshrutlanmaydilar. Biroq shunday xususiy IP adreslar bilan tuzilgan tarmoqni internetga ulash uchun Network Address Translation, ya'ni NAT texnologiyasi qo'llaniladi. Bu texnologiya yordamida lokal tarmoqdagi xususiy IP adreslar haqiqiy IP adreslarga almashtiriladi. IP adreslarning imkoniyat chegarasi. Ancha vaqtdan buyon IP adreslar imkoniyat chegarasi muammo sifatida qaraladi. IP adresning 4-chi versiyasida 32 bit uzunlikka ega. Bu degani adreslarning maksimal chegarasi 4 milliarddan ortiqroq bo'ladi. Bunday miqdordagi IP adreslar TCP'ni testdan o'tkazgan vaqtlarda yetarli bo'lgan edi. Biroq hozirgi kunda internet foydalanuvchilar soni ortib borishi hisobiga 4 milliarddan ortiq adreslar yetarli bo'lmasligi mumkin. Hozir IP adresning 4-chi versiyasidagi barcha adreslar deyarli tarqatib bo'lingan. Agar siz internetga ulanish uchun
IP ve Tor DSS'den adres olmakçı bulsanız bunu erişiniz mümkün. Bu adresleşme olması kandayı hal etilirdi. Bunun için iki yol mevcut. Birinci fundamental yetim bulup IP ve 6 versiyasını kullanıştan ibaret. Onun uzunluğu 16 byte bulup, onun adresler sonu dünya ahalısını benim olarak kameraya aladı. İkinci yetim, vaxtinci yetim bulup Network Address Translation NAT teknologiyasını kullanıştır. Bu teknologiyada hususi IP adresler yardımda lokal tarmağını kurasız ve internet tarmağıya ulanıştır fakat yine bitti taşkı IP adres alışınız yeterli boladı. Xulosa. IP adres to'g'risidagi mashg'ulotimizga xulosalar qilamiz. Shunday qilib IP adreslar 3 xil tipda bo'ladi. Individual, ya'ni yakka kompyuter adresi, guruhli adres, ya'ni bir nechta kompyuterlar adresi, keng qamrovli adresda patsetdagi barcha kompyuterlar uchun amalga oshiriladi. Ya'ni internetdagi barcha kompyuterlar uchun emas, balki patsetdagi barcha kompyuterlar uchun bajariladi. IP adresler dünya boyunca unikal bo'lishi kerak, shuning uchun foydalanuvchi xohlagan IP adresini ishlata olmaydi. IP adresiga egalik qilish uchun AKN tashkilotining ruxsati bo'lishi kerak. Yoki siz internetga chiqmaydigan lokal tarmoq qurayotgan bo'lsangiz, xususiy IP adreslar diapazonidagi ixtiyoriy IP adreslarni ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Shuni bilishimiz kerakki, IP adresning 4-chi versiyasidagi adreslar deyarli tugadi. Shuning uchun IP adresning 6-chi versiyasini ishlatish kerak yoki internetga ulanish uchun NAT texnologiyasini qo'llash kerak bo'ladi. Shu bilan mashg'ulotimizni tugatamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi mashg'ulotlarda ko'rishguncha xayr.